Uchqunaga Yunusobodning eng zo'r lokatsiyalari 14-kvartal. Petchok chorraha mana 100 metr metrodan shunda chiqasizlar. Orientir arbati to'g'risi shu yerda yo'l yuzida 3-qavatda mana 2/6 yevro remont, atrofida magazin, do'kon, maktab, bog'cha, moskovskiy planirovka chiqqan, ichida narsalar bilan 60 kvadrat hozir sizlarga ko'rsataman. Mana kirdik, kiruvchlari ham katta keng, mana stroyniy shkaflar yasatilgan. Mana yog'imiz mana Ispaniya. Mana quyoshda tushib, yorug' ham ko'rib turgan hamma narsalar qoladi, mebel, texnika. Shundoq olib kirib yashaydigan uy. Xolasizlar olib turib arendaga ham qo'yib yuboringlar. Mana 3/5 zal, balkon 2/6 uni to'sib turibdi, xona qilib qo'yishgan, detskiy xona qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Xolasizlar ochaverasizlar. Endi bu yog'imiz mana egalar mana hammom tualetni bitta qilib yuborishibdi mana. Chiroyli remontlar qilib qo'yishgan. Ranglar oppoq, chiroyli, odam ham charchamaydigan. Bet o'zi oshxonaning joyi mana bunaqa uголокlar qilib, oshxonani mana ko'rsat. Mana mebel texnikalar bilan shundoq turibdi. Tayyorlab turib, yeb ichib o'tiriladigan joy qilingan. Joy zo'r, planirovkasi o'sha aytganimdek moskovskiy, keramzit g'ishtdan keyingi o'rin turadi. Joyi ham shikalat joy. Harakat qilinglar. Egalar narxini 71 ming so'rashyapti. Ozgina kelishtirib berishadi. Faqat naqdga ipoteka yo'q. Tamom.